assalomu alaykum aziz tinglovchilar buxoro muhandislik texnologiya instituti menejment kafedrasi soha iqtisodiyoti va menejmenti fanidan video darsimizni boshlaymiz bugun sizlar bilan sanoat korxonalari va ularning iqtisodiyotni modernizatsiya qilishdagi ahamiyati va roli mavzusini ko'rib chiqamiz ushbu mavzuni sanoat korxonalarining tavsifi bozor sharoitida sanoat korxonalarining maqsadi va vazifalari sanoat korxonalarining tasniflanishi savollari asosida o'rganamiz sanoatning alohida tarmoq ya'ni ijtimoiy ishlab chiqarishning alohida sohasi bo'lib yuzaga kelishi ishlab chiqarish kuchlari va ijtimoiy mehnat taqsimotining rivoji bilan tarixiy jihatdan bog'liqdir sanoat bu moddiy ishlab chiqarishning eng yirik yetakchi tarmog'i bo'lib unda mehnat qurollari mehnat buyumlari va iste'mol tovarlarining ko'pchilik qismi yaratiladi unda mashina va mexanizmlarning barcha turlari bino va inshootlarning konstruktiv elementlari ishlab chiqariladi yer osti boyliklari qazib olish amalga oshiriladi mineral o'simlik xom ashyosiga ishlov beriladi hamda keng iste'mol tovarlari tayyorlanadi o'zbekiston sanoati juda katta tarixiy yo'lni bosib o'tdi va istiqlol yillarida tubdan o'zgarib bozor iqtisodiyoti talablariga mos ravishda rivojlana boshladi o'zbekiston o'zining oltini misi paxta tolasi va ipagi nefti va gazi avtomobillari shisha va qora metallar hamda ulardan tayyorlangan buyumlari kimyo mahsulotlari vino va konservalari hamda bir qator boshqa sanoat mahsulotlari bilan dunyoga mashhurdir 2017 yil 7 fevralda davlatimiz rahbarining o'zbekiston respublikasini yanada rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasi to'g'risidagi farmoni e'lon qilindi mazkur hujjatda mamlakatimizni ikki ming ikki ming yigirma birinchi yillarda rivojlantirish bo'yicha beshta ustuvor yo'nalishi aniq belgilab berilgan prezidentimiz shavkat mirziyoyev tashabbusi bilan ishlab chiqilgan harakatlar strategiyasi doirasida amalga oshirilishi ko'zda tutilayotgan barcha vazifalar mamlakatni kompleks rivojlantirish borasida ishlarni sifat jihatdan yuqori bosqichga ko'tardi iqtisodiyotni yanada rivojlantirish va liberallashtirish deb nomlangan uchinchi yo'nalish doirasida bajarladigan ishlar hajmi juda keng bu yo'nalishda iqtisodiyotni kompleks rivojlantirish xususan tadbirkorlikni qo'llab quvvatlash xorijiy investorlar uchun investitsiyaviy jozibadorlikni oshirish soliq ma'murchiligini yaxshilash bank faoliyatini tartibga solishni nazarda tutuvchi tarmoq dasturlarini ro'yobga chiqarish rejalashtirilgan o'zbekistonda sanoat tarmoqlarini yana ham rivojlantirish uchun barcha imkoniyatlar ya'ni juda katta moddiy mehnat moliyaviy va intellektual resurslar mavjud ulardan oqilona foydalanish asosida respublika sanoatini qudratli sanoatga aylantirish va samaradorlik jihatidan uni yanada yuqori darajaga ko'tarish mumkin sanoat tarmoqlari o'rtasidagi ishlab chiqarishning o'zaro aloqadorligi va ularning takror ishlab chiqarish jarayonida yuzaga keladigan miqdoriy nisbatlari tarmoq strukturasini tashkil etadi u sanoat taraqqiyotida ro'y beradigan texnika va texnologiya hamda innovatsiya rivojining darajasi ijtimoiy tarixiy shart sharoitlar bilan bog'liq ravishda o'zgaradi sanoat ishlab chiqarish tarmoq tuzilmasini quyidagi omillar belgilab beradi fan texnika taraqqiyoti va uning yutuqlarini ishlab chiqarishga joriy etish material va yoqilg'i energetika resurslarini iqtisodiy tejashni kuchaytirish ijtimoiy mehnat taqsimoti ixtisoslashtirish va kooperatsiya darajasi sanoat ishlab chiqarishining o'sish sur'atlari aholining moddiy va madaniy darajasi o'sishi ijtimoiy tarixiy sharoitlar mamlakatning tabiiy resurslari va ularni o'zlashtirish darajasi mamlakatning xalqaro mehnat taqsimotida tutgan o'rni va uning boshqa mamlakatlar bilan iqtisodiy hamkorligi ishlab chiqarish taraqqiyotining istiqbolini aniqlash hisob kitob ishlarini amalga oshirish uning ahvolini tahlil etish maqsadida sanoat tarmoqlari guruhlarga ajratiladi guruhlarga ajratishning eng muhim tamoyili tayyorlanadigan mahsulot iqtisodiy mazmunining bir xilligidir mustaqillik yillarida respublika uchun mutlaqo yangi bo'lgan avtomobilsozlik mashinasozlik va ularga butlovchi qismlarni tayyorlaydigan sohalarga neft va gazni qayta ishlaydigan farmatsevtika zamonaviy televizor va kompyuterlar ishlab chiqaradigan sanoat tarmoqlariga asos solindi o'zbekiston respublikasining industrial qiyofasini energetika kon ruda oltin qazib oluvchi avtomobilsozlik sanoatlari elektrotexnika va elektronika ko'p tarmoqli mashinasozlik va qurilish materiallari sanoatlari belgilab bermoqda sanoat juda ko'p tarmoqlardan iborat bo'lib ularning har biri korxonalar yig'indisidan tashkil topadi tarmoq hosil bo'lishi uchun korxonalar bir necha umumiy xususiyatlarga ega bo'ladilar o'zbekiston respublikasi qonunchiligiga asosan korxona huquqiy shaxs maqomiga ega mustaqil ravishda xo'jalik faoliyati yurituvchi subyekt bo'lib o'ziga tegishli bo'lgan mol mulkidan foydalanish asosida iste'molchilar talabini qondirish va daromad olish maqsadida mahsulot ish iş, xizmat ishlab chiqaradi va sotadi yoki ayirboshlaydi korxonalar yuridik shaxs maqomiga ega bo'lib o'z mulkida xo'jalik yuritishida yoki operativ boshqaruvida alohida mol mulkka ega bo'lgan hamda o'z majburiyatlari yuzasidan ushbu mol mulk bilan javob beradigan o'z nomidan mulkiy yoki shaxsiy nomulkiy huquqlarga ega bo'la oladigan va ularni amalga oshira oladigan majburiyatlarni bajara oladigan sudda da'vogar va javobgar bo'la oladigan tashkilot yuridik shaxs hisoblanadi xo'jalik faoliyatining joriy va istiqboldagi vazifalarini bajarish korxonalardan bir qancha funksiyalarni amalga oshirishni talab qiladi ularga quyidagilar kiradi ishlab chiqarish va shaxsiy iste'mol uchun mahsulotlarni tayyorlash mahsulotlarni iste'molchilarga yetkazib berish va sotish sotuvdan keyingi xizmatni ko'rsatish ishlab chiqarishning moddiy texnika asosini ta'minlash xodimlar mehnatini tashkil qilish va boshqarish soliqlarni to'lash amaldagi standartlar normativlar va davlat tomonidan chiqariladigan qonun qoidalarga rioya qilish o'zbekiston respublikasi davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga asosan mamlakatimizda qulay ishbilarmonlik muhitini yaratish va tadbirkorlikni jadal rivojlantirish borasida qator ijobiy o'zgarishlar amalga oshirilmoqda o'z o'rnida tadbirkorlik subyektlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va hisobga qo'yish borasida ham qonunchilikda muhim qarorlar qabul qilinib davlat ro'yxatdan o'tkazish va hisobga qo'yishni avtomatlashtirilgan tizimi bosqichma bosqich ishlab chiqilib amaliyotga tatbiq qilinmoqda yuridik shaxs bo'lgan korxonalar va tashkilotlar demografiyasi bo'yicha tahliliy ma'lumotlarga asosan 2020 yilning 1 yanvar holatiga kelib o'zbekiston respublikasida 419500 ta korxona va tashkilotlar ro'yxatga olindi 2020 yil 1 yanvar holatida sanoat korxonalari va tashkilotlari soni yetmish butun o'ndan olti mingtani tashkil etib o'tgan yilning mos davriga nisbatan yigirma to'rt butun o'ndan bir foizga oshdi faoliyat ko'rsatayotgan sanoat korxonalari va tashkilotlari soni bo'yicha ishlab chiqariladigan sanoat korxonalari 66729 olti ming yetti yuz yigirma to'qqiztani tog' kon sanoati va ochiq konlarni ishlash korxonalari 2349 ming uch yuz qirq to'qqiztani elektr gaz bug' bilan ta'minlash va havoni kondensatsiyalash korxonalari bir ming bir yuz o'n yettitani hamda suv bilan ta'minlash kanalizatsiya tizimi chiqindilarni yig'ish va utilizatsiya qilish korxonalari 381 yuz sakson birtani tashkil etgan hududlar kesimida korxonalarning soni asosan toshkent shahri toshkent viloyati va farg'ona viloyatida ko'pchilikni tashkil etadi xorijiy kapital ishtirokida faoliyat ko'rsatayotgan korxonalarni davlatlar kesimida tahlil qiladigan bo'lsak asosan rossiya federatsiyasi bilan xitoy davlati bilan hamda turkiya davlati bilan korxonalar soni ko'pchilikni tashkil etadi korxona o'ziga xos bo'lgan ma'lum belgilarga ega birinchidan korxona o'ziga tegishli va xo'jalik boshqaruvidagi xususiy mulkka ega bo'lib ushbu mulk uning faoliyatini moddiy texnikaviy imkoniyatlarini iqtisodiy mustaqilligini va ishonchliligini ta'minlaydi ikkinchidan korxona kreditorlar jumladan davlat bilan o'zaro munosabatlardagi majburiyatlar yuzasidan o'z mulki bilan javob berish xususiyatiga ega bo'ladi uchinchidan korxona xo'jalik aylanmasida o'z nomidan harakat qilishi mumkin ya'ni qonunga asosan xo'jalik faoliyati yurituvchi hamkorlar mahsulot iste'molchilari xom ashyo va asbob uskuna yetkazib beruvchilar hamda boshqa huquqiy va jismoniy shaxslar bilan shartnoma tuzish huquqiga ega to'rtinchidan korxona qonunchilikka asosan sudda davogar va javobgar sifatida qatnashish huquqiga ega beshinchidan korxona mustaqil balans yoki smetaga ega bo'lib ishlab chiqarish va mahsulot savdosi xarajatlarini hisobga olib boradi hamda davlat idoralari tomonidan belgilangan tartibda o'z vaqtida hisobotlarni taqdim etadi oltinchidan korxona o'z nomiga ega bo'lib unda korxonaning tashkiliy huquqiy shakli o'z aksini topadi har bir korxona nizom asosida faoliyat yuritadi nizomda korxonaning nomi manzilgohi yuqori turuvchi idorasi nizom jamg'armasi bank muassasalaridagi rekvizitlari korxona rahbariyatining lavozimlari rahbar shaxslarning majburiyatlari tuzilmaviy bo'linmalar ro'yxati hisobot tartibi va hokazolar ko'rsatilgan bo'ladi korxonalarni turli belgilariga ko'ra tavsiflash mumkin masalan ishlab chiqarish va texnika munosabatlarida korxona ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar hajmi va turlari ularni tayyorlash texnologiyasiga miqdor va sifat jihatdan mos keluvchi mashinalar tizimidir ijtimoiy munosabatlarda korxona turli kategoriyalardagi xodimlar o'rtasida ularning huquq va majburiyatlari asosida yuzaga keluvchi munosabatlardir tashkiliy huquqiy munosabatlarda korxona huquqiy shaxs sifatida faoliyat yuritadi moliyaviy iqtisodiy munosabatlarda korxona tarmoqning mustaqil bo'g'ini bo'lib o'z öz o'zini moliya bilan ta'minlash o'z öz o'zini boshqarish ya'ni bozor munosabatlari tamoyillarida faoliyat yuritadi korxonalarning eng muhim xususiyatlari qaysi tarmoqqa qarashligiga ko'ra ishlab chiqarilayotgan mahsulot turi va ko'rinishiga ko'ra texnologik umumiyligiga ko'ra tayyor mahsulotning maqsadlariga ko'ra foydalanuvchi xom ashyo turiga ko'ra yil davomida ishlash muddatiga ko'ra va hajmiga ko'ra bo'lishi mumkin masalan foydalanuvchi xom ashyo turiga ko'ra sanoat korxonalari qazib chiqaruvchi va qayta ishlovchi korxonalarga taqsimlanadi ishlab chiqarilayotgan mahsulot turi va ko'rinishiga ko'ra korxonalar sanoat qishloq xo'jaligi transport moliya kredit va boshqalarga bo'linadi yil davomida ishlash muddatiga ko'ra korxonalar mavsumiy va yil bo'yi faoliyat yurituvchi korxonalarga bo'linadi korxonalarni tasniflanishida mulkchilik shakliga ko'ra tarmoq belgilariga ko'ra ishlab chiqarish miqyosi va xodimlar soniga ko'ra hamda faoliyat yuritish muddatiga ko'ra taqsimlash mumkin mulkchilik shakliga ko'ra korxonalarni davlat va nodavlat shaklidagi korxonalarga tarmoq belgilariga ko'ra mashinasozlik energetika metallurgiya neft va gaz oziq ovqat yengil sanoat korxonalariga ajratish mumkin ishlab chiqarish miqyosiga ko'ra korxonalarni yirik o'rta va kichik korxonalarga bo'lish mumkin faoliyat yuritish muddatiga ko'ra korxonalarni uzluksiz mavsumiy va uzlukli turlarini ajratish mumkin bo'ladi kichik biznes subyektlari bo'lib quyidagilar hisoblanadi bularga yakka tartibdagi tadbirkorlar mikrofirmalar hamda kichik korxonalar kiritiladi mikrofirmalar band bo'lgan xodimlarning o'rtacha yillik soniga qarab ishlab chiqarish tarmoqlarida yigirma kishi xizmat ko'rsatish sohasi va boshqa ishlab chiqarishga aloqador bo'lmagan tarmoqlarda o'n kishi ulgurji chakana savdo va umumiy ovqatlanish sohasida 5 kishi bo'lishi mumkin kichik korxonalar faoliyat sohalariga qarab yengil va oziq ovqat sanoati qurilish materiallari sanoatida 200 kishigacha metalga ishlov berish mebelsozlik sanoatida 100 kishigacha mashinasozlik metallurgiya yoqilg'i energetika va kimyo sanoatida 50 kishigacha fan ilmiy xizmat ko'rsatish transport aloqa sohalarida 25 besh kishigacha bo'lishi mumkin korxonalarning mulkchilik shakliga ko'ra turlarini turtga ajratishlar mumkin jismoniy shaxslarning xususiy mulkiga asoslangan jamoa mulkiga asoslangan davlat mulkiga asoslangan va aralash mulkka asoslangan korxona turlariga xususiy korxona qo'shma korxonalar mas'uliyati cheklangan jamiyat aksionerlik jamiyatlari unitar korxonalar hamda shirkat korxonalarini misol keltirish mumkin xususiy korxona deb mulkdor yagona jismoniy shaxs tomonidan tuzilgan va boshqariladigan tijorat tashkiloti e'tirof etiladi xususiy korxona o'z mulkida alohida mol mulkka ega bo'ladi o'z nomidan mulkiy va shaxsiy no mulkiy huquqlarga ega bo'lishi hamda ularni amalga oshirish majburiyatlarini bajarishi sudda da'vogar va javobgar bo'lishi mumkin xususiy korxona o'z majburiyatlari bo'yicha o'ziga qarashli butun mol mulk bilan javob beradi xususiy korxona o'zining to'liq firma nomi davlat tilida ifodalangan va xususiy korxonaning joylashgan yeri ko'rsatilgan muhrga ega bo'lishi kerak muhrda ayni paytning o'zida uning firma nomi boshqa tilda ham ko'rsatilishi mumkin mas'uliyati cheklangan jam jamiyat deb bir yoki bir necha shaxs tomonidan ta'sil etilgan ustav fondi ya'ni ustav kapitali ta'sis hujjatlari bilan belgilab qo'yilgan miqdorlardagi ulushlarga bo'lingan jamiyat tan olinadi mas'uliyati cheklangan jamiyatning ishtirokchilari uning majburiyatlari bo'yicha javobgar bo'lmaydilar va jamiyat faoliyati bilan bog'liq zarar uchun o'zlari qo'shgan hissalar qiymati doirasida javobgar bo'ladilar aksiyadorlik jamiyatlari deb ustav fondi jamiyatning aksiyadorlarga nisbatan majburiyatlarini tasdiqlovchi muayyan miqdordagi aksiyalarga taqsimlangan xo'jalik yurituvchi subyekt hisoblanadi jamiyat qonun hujjatlarida taqiqlanmagan faoliyatning har qanday turlarini amalga oshirish chog'ida huquqlarga ega bo'ladi va majburiyatlarni o'z zimmasiga oladi aksiyadorlik jamiyati ochiq yoki yopiq bo'lishi mumkin ochiq aksiyadorlik jamiyatining muassislari tarkibiga kiruvchilarning eng kam soni cheklanmaydi yopiq aksiyadorlik jamiyatining muassislari esa kamida 3 shaxsdan iborat qilib belgilanadi jamiyat davlat ro'yxatidan o'tkazilgan paytdan boshlab yuridik shaxs huquqlarini qo'lga kiritadi jamiyat o'z nomi yozilgan shtamp va blanklarga o'z timsoliga shuningdek belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tkazilgan tovar nishoniga ham boshqa o'z belgi alomatlariga ega bo'lishga haqlidir xo'jalik shirkati deganda muassislarning ulushlariga bo'lingan ustav fondiga ega bo'lgan tijorat tashkiloti tushuniladi bunday shirkatda muassislar yoki ulardan ayrimlari shirkat nomidan tadbirkorlik faoliyati yuritishda shaxsan ishtirok etadilar unitar korxona unitar korxona o'ziga biriktirib qo'yilgan mol mulkka nisbatan mulkdor tomonidan mulk huquqi berilmagan tijoratchi tashkilot hisoblanadi unitar korxonaning mol mulki bo'linmasdir va u qo'shilgan hissalar bo'yicha shu jumladan korxona xodimlari o'rtasida ham taqsimlanishi mumkin emas unitar korxonaning ustavida faoliyatining sohasi va maqsadlari to'g'risidagi uni tashkil etish tartibi va manbalari to'g'risidagi ma'lumotlar bo'lishi kerak unitar korxonani boshqarish organi uning rahbari bo'lib bu rahbar mulkdor tomonidan yoki mulkdor vakil qilgan organ tomonidan tayinlanadi hamda ularga hisob beradi ikki ming yigirmanchi yilning birinchi yanvar holatida ro'yxatdan o'tgan tadbirkorlik subyektlarining tashkiliy huquqiy shakli bo'yicha soni quyidagicha mas'uliyati cheklangan jamiyatlar ikki yuz o'ttiz ming bir yuz yetmish beshta oilaviy korxonalar 28695 sakkiz ming olti yuz to'qson beshta unitar korxonalar ikki ming to'qqiz yuz ellik oltita xususiy korxonalar to'qson ming bir yuz yigirma oltita jamiyatlari olti yuz va boshqa turdagi tadbirkorlik subyektlari uch ming tashkil tə etadi tashkiliy huquqiy shakli bo'yicha ro'yxatdan o'tgan oilaviy korxonalar soni 2020 yilning 1 yanvar holatiga yigirma sakkiz butun o'ndan yetti tashkil etib bu ko'rsatkich o'tgan yilning shu davriga nisbatan olganda o'n ikki yarim yoki 1.8 butun o'ndan martaga oshganligini ko'rish mumkin tashkiliy huquqiy shakli bo'yicha ro'yxatdan o'tgan mas'uliyati cheklangan jamiyatlar soni 2020 yilning 1 yanvar holatiga ikki yuz o'ttiz butun o'ndan ikki tashkil etib bu ko'rsatkich o'tgan yilning shu davriga nisbatan olganda ellik uch mingtaga yoki yigirma butun o'ndan to'qqiz foizga oshganligini ko'rish mumkin mulkchilik shakliga ko'ra aralash korxonalar turli maqsadlarda birlashish asosida hosil bo'ladigan korxona shaklidir bularga qo'shma korxonalar konsernlar konsortsiumlar korporatsiyalar va kooperativlarni misol keltirish mumkin qo'shma korxonalar milliy va chet el kapitalining qo'shilishi natijasida vujudga keladigan korxonalardir korporatsiya yirik aksionerlik jamiyatlar birlashmasi hisoblanib bir xil mahsulot ishlab chiqaruvchilarni birlashtiradi bugun sizlar bilan ko'rib o'tgan mavzumuz bo'yicha ma'lumotlar shulardan iborat e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi video darslarimizda uchrashguncha